4 farzandning onasi bo'lgan o'zbekistonlik ayol hozir Finlyandiyaning Lappe Enranta shahridagi qochqinlar uchun mo'ljallangan maxsus izolyatorda ushlab turilibdi. Bu haqda Fransiyadagi Markaziy Osiyoda inson huquqlari tashkiloti rahbari Nadejda Otayeva ma'lum qildi. Женщины отняли 4 детей, им настолько опасно возвращаться, что они даже вот такое терпят. Bu yerda gap 4 farzandli dindor oila haqida ketyapti. Xavfsizligini o'ylab, ularning ismlarini aytmayapmiz. Ular 6 yil avval O'zbekistondagi taziqlardan qochib 2 farzandi bilan Finlyandiyaga kelishgan. 9 va 7 yoshli farzandlari maktabga boradigan yoshga kelib qolgan. 2 va 1 yashar farzandlari shu yerda tug'ilgan. Hozir onasi izolyatorda farzandlarini tortib olishgan eri deportatsiya qilinishdan qo'rqib qochib yuribdi, dedi Atayeva. Совершеннолетних членов семьи обязательно арестуют и затем им грозит просто длительные сроки лишения свободы, а маленькие дети останутся без родителей. То вот конкретный случай этой семьи, которым грозит сегодня депортация. Huquq faoliga ko'ra o'zbekistonlik boshpana izlovchilar vatanlarga deportatsiya qilinsa qamalishi va hatto o'lim xavfiga yuz tutishlari mumkin. Ular shuncha yildan beri boshpana olish ilinjida yurishibdi, sababi O'zbekistonda ularni qamalish, qiynoqqa solinish va hatto o'lim xavfi kutmoqda. Farzandlari esa ota-onasiz qolib ketishi xavfi bor. Hozir biz ularning himoyasiga chiqdik va Finlyandiya hukumatiga bu qochqinlarni O'zbekistonga aslo qaytarib yubormaslikni so'rayapmiz, deydi Otayeva. Oxirgi paytlarda Yevropaga kelayotgan qochqinlar orasida Islomiy davlat kabi terrorchi tashkilotlarga aloqador ekstremistlar bo'lishi ehtimoli borasida xavotirlar kuchaydi. Fransiyadagi Markaziy Osiyoda inson huquqlari tashkiloti himoya qilishga urinayotgan qochqinlar O'zbekistonda konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilganlik va diniy ekstremistik tashkilot tuzganlikda ayblangan Obidxon Qori Nazarovning izdoshlari ekani aytiladi. Глава семьи этой семьи посещал проповеди Обидхона Кори Назарова. И поскольку он посещал эту мечеть, то он попал в списки СНБ. После этого начались за ними, его стали вызывать там, за ним стали следить. И этот человек просто взял, получил визу, сначала сам выехал, потом семью вывез. Ну, понимаете, вот, то есть люди спасались. Ойла бошлығы Обидхон Қори Назаров мәчидіге қатынап тұрғанадан кейін СНБ, яғни Өзбекистан Милли Хавслик Хизматы назарыға түшкен ва тағыплар бошланген. Шундан соң у авал өзі, кейін есе ойласыны Өзбекистандан алып чықып, кечке мәжбур болды. Хазір улар 4 farzandi tarbiyasi bilan ovora bo'lib yurgan bir oddiy o'zbek oilasidir, deydi Otayeva. O'tgan yili Norvegiya 6 nafar o'zbek muhojirini O'zbekistonga qaytarib yuborgan edi. Oltavlon O'zbekistonga qaytishi bilan qamoqqa olindi. Diniy ekstremizm hamda konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilinganlik aybi bilan 12-13 yillarga ozodlikdan mahrum qilindi. O'zbekiston telekanali bu kishilarni jihodchilik va besaqolbozlikda ayblab ko'rsatuv namoyish qilinganidan so'ng Norvegiya hukumati qattiq xalqaro tanqidlarga qoldi va o'zbek qochqinlarini vataniga deportatsiya qilishni to'xtatgan edi.